Salom qiziquvchilar. Kuzatuv kamerasiga shunday holatlar tushib qoladiki, uni ko'rib kulgudan o'zimizni to'xtata olmaymiz. Axir oldindan nima bo'lishini bilmaymiz, lekin baxtimizga kameralar xizmatimizda. Keling do'stlar, birgalikda qiziqarli holatlarni tomosha qilamiz. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Buni qarang, qiz shamollab qolgan shekilli, ro'molcha bilan burnini artdi. Biroq, ortidagi bezorlar ro'molchani telefon deb o'ylashib, o'g'irlashga qaror qilishdi. Endi bu bezorlar ro'molchaga mazza qilib termilib o'tirishadi. Bu yigit treylerni yo'l chetiga olib chiqqan vaqt, treylerning tirkamasi pand berib ortga ketib qoldi va baxtiga mashinaning qo'l tormozini tortib qo'ymagan ekan. Bu yigit uchun juda ham og'ir kun bo'ldi. Bu yigit muzqaymoqni yerga tushirib yubordi va yon atrofga qarab muzqaymoqni olib yalay boshladi. Birdan yigitning ko'ziga kamera ko'rinib qoldi va darhol muzqaymoqni uloqtirib jahl qilib ketib qoldi. Buyurtmani egasiga olib kelgan vaqt yigitga kutilmaganda it tashlanib qoldi. Kuchli qo'rquvdan nima qilishni bilmay, mashina ustiga chiqdi va oyog'ini qo'lga oldi-da zudlik bilan quyonning rasmini chizib qoldi. Bu qiz itning ko'ziga daraxt bo'lib ko'rindi shekilli. Shunga shekilli o'z hududini belgilab qo'ydi. Oshxonaga to'ng'iz kirib, bir necha buyumlarga zarar keltirdi. Yaxshamki sotuvchiga hech narsa qilmadi. Kuzatuv kamerasi ayiqni uyga o'g'irlikka tushayotganini tasvirga oldi. Ayiqlar ham juda yaxshi va mazali narsalarni farqlashni bilib olishganga o'xshaydi. Shunga shekilli shokoladni oldida qochib qoldi. Bu qiz Bromning ostonasidagi poyabzalni o'g'irlamoqchi edi, ammo bu fikrdan zudlik bilan qaytib qoldi. Sababi to'g'risidagi kamera qizni yaxshigina suratga olib turgan edi. Ana xolos, mashinani ham qarovsiz qoldiradimi? Axir mashinada qimmatbaho buyumlar bor edi-ku. Ertalabdan qiz yoga bilan mashq qilayotgan edi. Birdan cho'chqa kelib qizni haydab soldi. Ayiq polvon emin-erkin uyda mazza qilib yuribdi. Adashmasam u qo'lga o'rgatilgan bo'lsa kerak va u pianino chalishga juda ham qiziqar ekan.
Buni qarang, o'zi bilmagan holda katta xato qilib qo'ydi. Nima bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Chang yutgich mashinasi kutilmaganda kuchukning dumini tortib ketdi. Albatta yordam uchun uning egalari oshiqdi. Bu yigit katta bosim bilan bassenni suvga to'ldirish paytida o'yinqaroqlik qilib yaxshigina pand edi. Bu qo'zichoq trampolinda sakrashni juda ham yaxshi ko'radi. Ehtimol bu sakrashi birinchi bo'lmasligi aniq. Yosh bolacha kutilmaganda onasini biroz qo'rqitib yubordi. Bolacha bu ishidan juda ham xursand va onasi ham. Hattoki hayvonlar ham bir-biriga mehr-oqibatli. Itlarning biri darhol aqlini ishlatdi va yordamga oshiqdi. Do'stlar, bu qiz mashinada uxlab qolgan edi. Bu yigit bitta televizor olish uchun kelgan edi, biroq 4 ta televizorning pulini to'lashga majbur bo'ldi. Qadrli do'stlar, videoga like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Shunda bundan-da qiziqarli videolarni aslo o'tkazib yubormaysiz. Shu so'zlar bilan videoga xotima qo'yaman. Sizlar bilan Shohruxbek Sharofiddinov.